Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatli yurtdoshlar, Parvardigorimiz ma'lumki bizlarga behisob, beadad ne'matlarni ato etgan. Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qilib aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha." Sadaqallohul azim. Va agar Allohning bergan ne'matlarini sanamoqlikka kirishsangiz, sanab itmomiga yeta olmaysiz, sanab ado qila olmaysiz dedi Alloh. Parvardigorim bizlarga shunday behisob, beadad ne'matlarni ato etgan. Albatta banda berilgan har bir ne'matga shukronalik bilan hayot kechirsa, Parvardigorimizning va'dasi bor ekanki, berilayotgan ne'matlarni ziyoda qilib berar ekan. Alhamdulillah yurtimizda oxirgi yillarda keng ko'lamli har bir sohada katta yutuqlar qo'lga kiritilib borilyapti. Dini sohada ham, barcha sohalarda ham ko'p muvaffaqiyatlarga erishib boryapmiz alhamdulillah. Jumladan bizning Andijonimizda ham bu borada ko'p xayrli ishlar amalga oshirildi. Xususan Andijonimizning ko'rki bo'lgan Devonamoy masjidini hozirgi kunda zamonaviy talablarga javob beradigan darajada binosini qayta qurilishligi tahsinga sazovor. Va shu bilan bir qatorda xalqimizning turmushi yana hamda farovon bo'lishligi uchun ham juda katta ishlar amalga oshirilib, minglab xonadonlar, ya'ni uy joylar qurilib, xalqimizga topshirildi. İş joyi bilan band qilishlik uchun katta-katta korxonalar ochildi. Bu esa Parvardigorimizni bizga berayotgan ulug' bir marhamati deb bilamiz azizlar. Aziz hamyurtlar, albatta mana shunday sinovli kunlarda mu'min musulmon banda shukrona bilan, sabr toqat bilan bu sinovli kunlarni yengib o'tar ekan. Chunki bu ta'limot bizni dinimizni ta'limoti. Bu ta'limot payg'ambarimiz alayhi assalomning ta'limoti. Bu ta'limot bizning ajdodlarimizning ta'limoti. Albatta, mu'min musulmon banda har bir narsani Allohdan deb bilar ekan. Va mana shu sinovli kunlarning orqasida ham biz uchun yaxshilik bor deb umid qilar ekan. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, mana shu fursatda Alloh taolo bizlarga shunday bir yaxshiliklarni qilishlik imkoniyatini berdiki, qancha xatmi Qur'on qilindi. Istig'for va tasbihlar aytilindi. Minglab, millionlab salovatlar aytilindi va ko'p sahovatpesha hamyurtlarimiz tomonidan muhtoj insonlardan xabar olinib, ularning duolari olindi. Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qilib aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna ni'matallohi qoribun minal muhsinin." Sadaqallohul azim. Ya'ni Allohning ne'matlari muhsin, ihson qilguvchi bandalarga yaqindir. Ha azizlar, biz mana shunday xayrli ishlarda bardavom bo'lsak, hamjihat bo'lib, bir tan va bir jon bo'lsak, inshaalloh bu sinovli kunlardan tez kunlarda eson omon qutular ekanmiz. Parvardigorim yurtimizni tinch, yana hamda obod qilib, bu sinovli kunlardan eson omon tez kunlarda qutulishligimizni o'zi nasib etsin.